ikinci xotinni olib savob qilaman deydigan erkaklarimizga. Savob ish qilaman deydigan bo'lsangiz, yetimxonaga boringda, bitta emas, ikkita bolani olib boshini siling. Ana sizga savob. Qariyalar uyiga boring, shu qariyalarning ko'nglini oling. Bir og'iz yonida o'tirib, shu oshini damlab berasizmi yoki bironta farzandi yo'q qari qolib ketgan onaxonni uyingizga olib kelib, ona sifatida ko'rib boqing. U ham savob emasmi? Ну endi ja, chiroyligina, yoshgina bolalari bilan qolib ketgan juvonga yordam bergisi kelayotgan bo'lsa, eng dahshat yordamingiz bilasizmi qanaqa? Bironta kurslarga bering. Kompyuterni kursga bering, meditsinaga o'qiting, не знаю, там, buxgalteriyaga o'qiting. Просто o'qishini to'la bering. Qo'lida hunari bo'ladi, hamisha noni bo'ladi. Sizni ham boyla bergan joyi yo'q-ku. Siz ham uchib ketsangizchi eriga o'xshab, yoki xudo ko'rsatmasin, mashina urib ketsa-chi sizni yo'lda o'tayotganingizda. Unda keyin nima qiladi? Uchinchi er qiladimi? Atak qo'lida hunari bor, bolalarini o'zi boqa oladi, ishlay oladi. Ana sizga savob. Anu, ba'zi bir ayollar ruxsat berayotganlar bor-ku. Ha, savob uchun adajonisi uylaning shu qo'shnimizga deyotganlar bor-u. U ayollar yo o'ta tupoy sodda. Prosta shunaqa desam, qadrimga yetib, yaxshi xotinligimni tushunishadi, de bechara umid qilayotgan ayol bu. Yoki shunchali erini yomon ko'radi, shunchali eridan bezor. Nu puli bor, bolalarni boqib turibdi, uyga yetkazib turibdi-yu. Mayli, ol o'zingga ikkinchi xotinni, o'sha yerda dab bo'lib yurgan, bu yoqqa kelmasang ham mayli deb xursand bo'yotganlar, faqat puli kerak eridan bo'lgan ayollar. Faqat shular rozi bo'ladi. Hurmatlilar, hech qachon unutmanglar. Er bermoq, jon bermoq. Hech qaysi o'zini hurmat qiladigan, erini sevadigan ayol boshqa ayolga berib bo'pti erini. Kстати, nafaqat erini sevgan ayollar bera oladi erini boshqa ayolga. Sevgan erkak kishi ham xotinini sevgan ayolini ko'yniga azob bergisi kelmaydi hech qachon. U shuni o'zi yetarli bo'ladi. Bag'riga bossa, yonida bo'lsa, gaplashsa. Так что savob deb o'zingizlarcha nimani so'ragingizlar oqib orzu qilayotganingizni savob demanglar iltimos. Да, кстати, rozi bo'lsam, muslimaligim bilinib, qadrimga yetishadi deyotgan qizlar, uspokoitесь, qadringizga yetishmaydi. Ikkinchi xotin olatib maza qilib yuraveradi. Кстати, yana agar ayolingizning tili chiqmagan bo'lsa, agar juda ham pokladisti yaxshi bo'lgan bo'lsa, nima deydan u, zabastovkalar qilmaydigan ayollar bilasizmi nimaga? Chunki erini sevadi, shu bilan xursand bo'lib yuraveradi. A vot ikkinchi xotin oladigan bo'lsangiz, ждите катастрофу. Ana sizga vayna mirov, ana sizga i bosh ko'tarish. Shu sevgan bittangiz bilan baxtli bo'ling, iltimos.